Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Boshlangan yillar xayrli va barakali bo'lsin. Tritsikllarimiz xudo xohlasa sotuvda bor. 12 ga bo'lib to'lashi har xil tartibda bemalol kelib xarj etishlaringiz mumkin. Katta assortiment, arzon narxlardan bemalol xarj etishlaringiz mumkin. 6 million so'mdan 10 million so'mlik modellarimiz mavjud. Kelaverasizlar. Obunachilarimiz har xil assortimentlar bor. Benzinli so'ragan mijozlarimiz uchun benzinli Alp Motors firmasiga tegishli 2 metra 1 kub 2 tonnalik 30 million so'm sotilgan, hozirgi kunda 21 million 800 ming so'm. Kelib ko'rib xarid etishlaringiz mumkin. Kabinamiz sotilgan, tayyorlanib turibdi. Hozir assalomu alaykum. Hajlara borib kelgisiz. 25 million so'm sotilgan, 20 million so'm benzinli 200 lik motor, radiator, antifriz, ventilatorli, bo'sharam 8 5 15 lik profil. 30 million so'm sotilgan, hozirgi kunda 24 million 300 ming so'm bu modelimiz. Kelib xarid etaverasizlar. Mana boshlayib o'tib keting. 200 lik motor, radiator, antifriz, 2 metra 140 bort. Alp samosval so'ragan mijozlarimiz uchun 2 tonnalik samosval, 200 lik motor, radiator, antifriz bor. Narxi так 29 28 edi. Manimcha 27 million so'm данный момент, kelib xarid etishlaringiz mumkin. Skymax 220 ga 140 2,5 tonnalik eng sifatli va original brend. Skymax motor bilan jihozlangan Zoomching koreyskiy motor, 218 kub, 8.5 profil qo'sharam, 10.5 profil qo'sharam, twist, choyan, vilka, quyma, radiator, antifrizi bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin vilkalarni. Radiator datchik bor, avtomatik bo'ladi. Obunachilarimiz ventilatorni qo'shib beradi yana. Radiatorda datchik bor. O'zini o'zi avtomatik sovutib boshlaydi 90 gradusdan keyin. 27 million so'm sotilgan, hozirgi kunda 24 million 500 ming so'm. Bemalol xarid etishlaringiz mumkin. Farqli цвет lari bor. Kabina so'ragan mijozlarimiz uchun kabinkalini ko'ringan, obunachilarimiz, katta assortiment. 13 million 500 ming so'mdan 21 million so'mdan kabinkali texnikalarimiz mavjud. Kelib ko'rib, saylab xarid etishlaringiz mumkin. Bir skuterni qo'shib beramiz obunachilarimiz, yana skuteri mavjud. Kabinkali muloyimiz. 72 likdan 6 akkumulyator, eng fulli yapnachka obunachilarimiz. Запаска kaska mavjud bor. Xohlasizlar kredit, xohlasizlar naqd pul. 17 million 500 ming so'm. Bemalol xarid etishlaringiz mumkin. Bularimiz 15 million so'mga tushirganmiz. Pol kabinalar. Так, borti baland so'ragan mijozlarimiz uchun borti balandlarimizdan bor, 13 million 500 ming so'm, 16 million 500 ming so'mdan mavjud. Skuterlari bor, bonuslari. Keyin aksiya tushirgan texnikalarimiz yana ko'pchilik sotildi. Mana obunachilarimiz bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Bu yerdaklar bir ikki sotildi. Hozir bir ata berdik shundan birini. Aynan ishini endi ahvolda bo'lib turibdi. 15 million sotilgan, 13 million 750 ming so'm. Bemalol kelib ko'rib xarid etishlaringiz mumkin. 13 million 750 ming so'm obunachilarimiz, buni endi ahvoli bo'lmagan yana. Любой yer bilan solishtirib kelaverasizlar. Jikki tormozli variant ham bor. Tormozlar jikki. Bu ham 13 million 750 ming so'm. Yanimiz boshqa lekin. Yanlarimiz boshqa. Bu chempion modellarimiz 12 million so'mdan 16 million so'mdan mavjud. Podshoh modellarimiz 12,5 million so'mdan 14 million 500 ming so'mdan mavjud. Skuterlari bor hammasida. Kelib kelishilgan holatda skuter qo'shib olishlaringiz mumkin. 11 million 900 ming so'm ham texnika mavjud. 11 million 900 ming so'm. Buni ham kelib xarid etishlari, ko'rib xarid etaverasizlar. Bortlari bor, qisib parladi. Bu texnikalarimiz 10 million so'm. 10 million so'm, kim qiziq bo'lsa kelib ko'rishlari mumkin. Kabinkamiz 15 million so'm. Narxlarni bir xatdan aytib turibmiz obunachilarimiz. Akkumulyator qo'yilmagan texnikalarimiz, akkumulyatorlarni qo'yib beramiz. Вездеход balon, oddiy balon hammasidan bor. Xudo xohlasa borti balandlaridan skuter, skuter hammasini qo'shib beramiz. Так, вездеход balon so'ragan mijozlarimiz uchun вездеходlarni ko'rsatchakman. Kelib xarid etaverasizlar. Obunachilarimiz 15 million so'm sotilgan. Hozirgi kunda 13 million 900 ming so'mga tushgan. Mana вездеход balon yana. Mana. 13 million 900 ming so'm. 13 million 500 ming so'm, 16 million, 16 million 500, 13 million 500 dan 16 million 500 ming so'mdan har xil modellari bor. Skuterlarni qo'shib beramiz. Так, ina bu variantlarimiz 13 million 500 ming so'mga tushgan. Ko'rishlaringiz mumkin, 13 million 500 ming so'm. Har xillari bor, 10 million so'm. Bularimiz ham 10 million so'm, obunachilar. Bular ham 10 million so'm bor. Kelib ko'rib xarid etaverasizlar. Har xil svetlari bor. O'ndan texnikamiz aksiya tushgan edi, 13 million 750 ming so'mdan. Hozirgi данный momentda 2, 4, 5, 6, 7 qolgan. Akşam 4larda qo'yilgan aksiya bular. Kabinkalarni ko'rishingiz mumkin, katta assortimentda turibdi. Kabinkalar вездеход balon desangiz, вездеход balon. Ya. Kabinkalar. 1 tonnalik variantlari har xil bor bular. Bunda 14 million so'm sotilgan. 1 tonnalik variantimiz 12 million so'm. Naqd pul, kredit 12 ga bo'lib to'lash har xil variantda xarid etishingiz mumkin. Bularımızda bir skuter qo'shib beriladi, yana bu modellarimizda. Bir skuterlari bor. Kelar hisoblasamiz, xizmatdamiz, katta assortiment, arzon narxlarda ayni o'zimizda xarid etishingiz mumkin. Tank benzinlilarimiz 150 kubalık 10 million 900 ming so'mdan turibdi. Buni ham kelib bemalol ko'rib xarid etishingiz mumkin. Skuterimiz 10 million so'm sotilgan, 7 million 500 ming so'm. Ya 13 million 150 aldım o klient. 13 milyon 150 ming so'm ha. Nereye sattın onu? Qo'shko'pir. Qo'shko'pir. Egasi arkada ha, yüklab turibdilar. Bo'ldi. Skuter qo'shib beramiz, obunachilarimiz. Ko'rishlaringiz mumkin, skuteri bor. Mana bizim kir mashin skuteri bor. Mana. Har xil modellari bor. 11 million so'mdan 16 million so'mdan har xil assortimentda bor. Hammasida skuter, kir mashinalari bor. Kelib ko'rib xarid etishlaringiz mumkin. Kelar obunachilarimiz, xizmatdamiz, katta assortiment, arzon narxlarda. Aynan to'g'ri tanlov Xorazm 777 Motors bo'ladi.